Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bormisizlar, omonmisizlar, aziz do'stlar? Ayni damda siz uchun hech qachon yangilik qilib charchamaydigan sihatgoh, ha, o'sha maskan Chortoq Sadaf shifo sihatgohi, aziz do'stlar. Siz, aziz do'stlarimiz uchun yanada bir qulay yangilikni ham tashkil etganimiz Tuzli g'or, aziz do'stlar, nafas yo'llari, asab tizimi, teri kasalliklar, allergiya kasalliklarida bu ayni muddao, aziz do'stlar. Ayni damda sihatgohimiz dam oluvchilari ham maza qilib ushbu muolajadan bahramand bo'lishmoqda, aziz do'stlar. Xalqimizda bir gap bor, 100 marta eshitgandan bir marta ko'rib eshitgan, aziz do'stlar. Marhamat, bemalol tashrif buyurishingiz mumkin, aziz do'stlar. Bag'rim chamanim, yurt yagona qalb tanho, elga fido jon tanim. Quchib qaynab quchog'in, ko'ziga surtib tuprog'in, hurlik qo'shig'in kuylab o'paman yurt bayrog'in. Yalla, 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 taronaman, allaman. Yalla, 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 yurt.